Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Namazda secdeye borçluyda iki tizen aldın koyuladı mı? Ya ki iki kolunu aldın koyuladı mı? Bu iki ele mezhep hem var. İmam Şafii, İmam Ahmet, Abu Hanife mezhepleri de birinci iki tizen koyuladı değilken. Bunların delilleri Vail ibn Hucr radiyallahu anh'tan rivayet kılınan hadis var. Kana Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ida secde yuqaddimu rukbatayhi qabla yadayhi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde kısalar iki tizelerini aldın koyardılar. İki kollarını kim koyardılar degen. Mana hadis tular dalil qilib iki tizeni aldın koyuladı deyişken. Bu bir dalil. Başka daliller ham var. Bunlar ki hamaz işaraklı utamız. İkinci mezhep aldın iki kulunu secdeye koyadı degen. Bu İmam Malik mezhebi. İnsan secdeye borganda birinci iki kulunu koyadı, keyin iki tizesini çürədi deydi. Bunu dalil qana desem, bunu dalili Abu Hurayra radiyallahu anhudan rivayet qilingan hadis var. Nahan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem an yabruka ar-rajulu kama yabruku al-ba'ir. فليقدم يديه قبل ركبتيه. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tuya yotadigandek qilib namozda sajdaga yotishdan qaytardilar. Oldin iki qo'lini qo'ysin, keyin ikki tizzasini qo'ysin dedilar. Mana hadis ochiq dalolat qilyapti. Oldin iki qo'lini qo'ysin, keyin ikki oyog'ini qo'ysin deyapti. Mana shuning uchun bu ikinci mazhabdagilar İmam Malik va boshqa bir qancha ulamolar hozirgi zamonda masalan Shayx Alboniy ham shu ixtiyorni qilgan, boshqa bir qancha shayxlar mana shu ixtiyorni qilishgan. Inson sajdaga kelayotganda oldin ikki qo'lini qo'yadi, keyin ikki oyog'ini qo'yadi, tizzasini deyishgan. Shunda inson tuyaga o'xshamaydi. Hozir hadisda aytilyapti, tuya yotgandek qilib yotmasin deydi. Endi kimdir aytishi mumkinki, bu haligi muxolif tomon birinchi tizani qo'yadi deganlar aytadiki, sen buni qilib oldin ikki qo'lingni qo'ysang, tuyaga o'xshab qolasan deydi. Chunki masalan, tuyani yotadigan jarayoniga qarasak, to'rtta oyoqda turgan paytida oldingi ikki oyog'ini birinchi yerga yotkizadi, keyin orqa tomonini yerga yotkizadi. Demak, inson agar birinchi inson ham old tomonini yerga tashlasa, tuyaga o'xshab qoladi deydi. Keyin orqasini tashab xuddi tuyani yotganda qilib yotadi namozda. İbn Qayyim rahimehullah shuncha aytganlarki, mana shu to'g'ri degan. Ya'ni oldin ikki qo'lni qo'yilmaydi, oldin ikki tizani qo'yiladi. Chunki agar hozir oldin ikki qo'lni qo'ysang, xuddi tuya oldin tomonini tashab, keyin orqasini tashaganga o'xshab qolasan degan. Endi xuddi shu hadisni o'zidan nargi tomon ham dalil olgan. Aytganki, aksi bo'ladi degan. Chunki tuyani oldingi ikki oyog'i va uni oyog'idagi tizzasi insonning tizzasi o'rinda turadi deyishgan. Agar inson sajdaga ketayotgan paytda birinchi tizzasini tashlasa, xuddiki tuya oldingi ikki oyog'idagi tizzasini yerga tashlagandek bo'lib qoladi deyishgan. Chunki haqiqatda lug'atda ham shunaqa. Arab tilida kullu zi arba'in rukbatahu fi yadayhi va arqubahu fi rijlayhi. Shu arab tilida lug'atdagi bir qoida bu. Har qanday to'rt oyoqli jonivorlarni tizzasi oldingi ikki oyog'idagi chig'anoqni tizza deyiladi. Orqaga ikki oyog'idagi tizzasini esa urqub deyiladi. Rukba deyilmaydi. Urqub degani ya'ni tovon degani. Orqadagi ikki oyog'idagi tizzasini tovon deyiladi hayvonlar arab tilida. Va oldingi ikki oyog'idagi tizzasini esa ana shuni haqiqiy tizza rukba deyiladi deyilgan. Lug'atda shuni quvvatlashgan. Va yana bunga hadislarda ham ishora kelgan aslida. Ya'ni masalan Suroqa radhiyallohu anhu qissasida Suroqa ibn Malik kofirligida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasidan quvlab chiqadi. Rasululloh hijratda ketayotgan bo'ladilar yo'lda. Shunday yo'lda qissa uzun. Shunda bir hodisa sodir bo'ladi. Suroqa ibn Malik aytganki, otimning oyog'i yerga botib ketdi deydi. Otimning oyog'i yerga botib ketdi, hattoki tizzasigacha botib ketdi deydi. Otning oldingi oyog'i botgan bo'ladi.
Mana bu hozir hadisda ishora bo'lyaptiki, to'rt oyoqlik hayvonlar yuqorida lug'atda aytganimizdek, oldingi ikki oyog'ini tizzasiga tiza deb ishlatiladi. Shuning uchun bular aytishganki, mana tuya ham agar oldingi ikki oyog'ini tashab, birinchi tizzasini yerga qo'yadigan bo'lsa, inson ham agar oldingi mana shu ikki tizzasini birini tashasa, ana bu tuyaning yotishiga o'xshab qoladi deyishgan. Shuning uchun ikki tizzasini oldin qo'ymasin, oldin ikki qo'lini qo'ysin deyilgan. Bu katta ixtilofiy bahs. İki tomonda ham dalillar bor. Ko'rib turilgandek, mana ikki tomonda ham dalil bor. Lekin ulamolar, muhaddis ulamolar aytishganki, yuqoridagi hadis zaif. Agar sahih bo'lganda edi, o'sha masalaning yechimi bo'lar deyishgan. Ya'ni qaysi hadis? Biz yuqorida aytgan Vo'il ibn Hujrdan kelgan hadis. Uki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam birinchi tizzalarini qo'yadilar, keyin qo'llarini qo'yadilar degan hadis. Agar o'sha hadis sahih bo'lganda edi, masalan, yechimi edi. Lekin o'sha hadis zaif, shuning uchun ixtilof chiqqan. Shuning uchun afzali inson ikki qo'lini oldin tashlashlik kerak, keyin ikki tizzani qo'yishlik kerak. Ana shu lug'atga ham shariatga ham muvofiq, shundagina inson tuya yotgandek yotmagan bo'ladi. Nariga tomonda ham dalillar bor, men uni inkor qilganligim yo'q. Bu ixtilofiy masala. Bunda kim ijtihod qilgan bo'lsa, to'g'ri topgan bo'lsa, ikkita ajr, kim ijtihod qilgan bo'lsa, xato topgan bo'lsa, bitta ajrni oladigan va gunohkor bo'lmaydigan masala. Chunki ikki tomonda ham dalillar bor, vallohu a'lam.